Bugun siz bilan kirib yashashga tayyor bo'lgan mana shu hamyonbop narxga sotilayotgan xonadonimizni birgalikda обзор bilan tanishamiz. Videoni oxirigacha diqqat bilan, e'tibor bilan tomosha qiling. Xonadonimiz umumiy hisobda 2 sotix yer maydoniga qurilgan. Xonalar soni 4 ta, oshxona, xoll qismiga ega. 3 ta санузел li, kirib yashashga tayyor bo'lgan yangi qurilgan fayzli, ixchamgina компактный xonadonimiz bugun sotuvga chiqarildi. Manziliga aniqlik kiritamiz. Uch Qahramon postidan kirganingizda Hoji ota mahallasida joylashgan. Xonadonimiz atrofida maktab, bog'cha, masjid, barcha qulayliklarga ega. Transportdan ham qiynalmaysiz. Yo'l yuziga yaqin joyda, umuman olganda osoyishta, tinch, ahil qo'shnilarga ega bo'lgan yaxshi mahallada joylashgan. Egalari tarafidan ushbu xonadonimizga 94 500 dollar стартовый narx so'ralyapti. Yana kelib narxini savdolashib, ko'rib, tekshirib, baraka qilishingiz mumkin. Xonadonimizdagi ayrim mayda-chuyda ishlari oxiriga yetkazib, chiroyli holatda sizga topshiriladi. Egalar nomerlari yozildi. Batafsil ma'lumotlarni egalaridan olib, hoziroq kelib narxini savdolashib, baraka qilishingiz mumkin. Bizning jamoamiz sizga mana shunday chiroyli xonadonlarni taqdim etishdan charchamaydi. Siz ham videolarni oxirigacha diqqat bilan tomosha qilib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz sizga mana shunday xonadonlarni taqdim etganimizdan bag'oyatda xursandmiz.